Aka, 4300 ga bildingizmi? Kami yo'q ha. Oxiri. 4300 dollarga mana akam Gentralar olib keluvdingiz. Buni sotdi. Bu men Spark ham bor ekan, buni sotib, endi bitta chiroyli samolyot olasiz. Gap yo'q, ma, baraka. Mashinani bitta ko'rsatib o'taman. Spark 2011-yilda ishlab chiqarilgan katta motor. Краска si bor, bir 25%, 20% oshiqroq краска si bor, ko'rib olasizlar. Yurgan пробег i 330 ming. Holatlari zo'r. Bitta ichini ham ko'rib olamiz. Ichlarni ko'rsam, akalar. Ichlari ham sizlarni xafa qilib qo'ymaydi. Mana yaxshi oka mingan mashina ekan, mana ideal. Bularni signallari, boshqalar ishlab turgan, 330 ming yurgan, magnitofonlar, boshqalar ishlaydi. Mashina zo'r, shoxlari bilan turibdi. Mana mashina, nima deysizlar? To'rtta balon yangi, qo'yilganiga 6 soat bo'lganiga 2 hafta bo'ldi. Muammo yo'q. Motorda moy poy ham yemaydi. Avtolarni almashtirib qo'yilgan. Naqdga 4300 dollarga baraka qildi. Ikkita пара, bitta чистка qilib olsani, o'yin tamom. Telefon raqam? 93. 93lik. 997. 997. 06 67. 06 67. Mana shu. Kimga qiziq bo'lsa, aloqa qilaverasiz. 93lik 997 06 67. Yana bir bor nomer.